Biz do'kon va butiklar uchun qulay qog'oz paketlarmiz. Kiyim-kechak, sovg'a va xaridlarni olib yurish uchun mosmiz. Olib ketiladigan buyurtmalarni xavfsiz tashishga yordam beramiz. Biz mustahkam va qulay gofra qutilarmiz. Bizdan uy ko'chirishda, saqlashda va tartibga solishda foydalanish mumkin. Idish tovoqlar, oshxona buyumlari, o'yinchoqlar va hammom anjomlari uchun juda mosmiz. Biz buyumlaringizni himoyalaymiz va tartibli saqlashga yordam beramiz. Men Vero Pipe System mahsulotlari uchun mo'ljallangan mustahkam korobkaman. Ichimda quvur tizimlari va texnik detallar xavfsiz saqlanadi. Men tashish, saqlash va yetkazib berish jarayonlari uchun qulayman. Sifatli mahsulot sifatli qadoqdan boshlanadi. Men bulichkalar uchun mo'ljallangan korobkaman. Ichimga yangi pishgan, yumshoq va hidli bulichkalar joylanadi. Men ularni yo'lda ezilmasdan tartibli va toza saqlayman. Olib ketishda, do'stlarga berishda qulayman. Men pishiriqlar va dezertlar uchun mo'ljallangan korobkaman. Ichidagi mahsulotni chiroyli va xavfsiz saqlayman. Olib ketish va sovg'a qilish uchun qulayman. Men shirinliklar va tortlar uchun mo'ljallangan qulay korobkaman. Meni pirojnilar, kekslar va sovg'a shirinliklar uchun ishlatish mumkin. Olib ketish va sovg'a qilish uchun juda qulayman. Men bilan mahsulotingiz chiroyli va xavfsiz yetib boradi. Men bayramona va mehr bilan yaratilgan korobkaman. Ichimga maxsus tayyorlangan pishiriqlar va sovg'a mahsulotlar joylash mumkin. Agar sizga shunday va shunga o'xshash korobkalar kerak bo'lsa, Ha? Elegant gofraga obuna bo'lishni unutmang.